Mən oğlum. Oradan bir yıl otdu. Bugün Xudo xolisa albatta chet elga chiqib kelaman. Dam olar ekansiz 5-6 kun ha? Xudo xohlasa. Lekin telefoningiz o'chiring, yana nimadir bo'ladi bo'lmasam ko'rasiz. Xudo xohlasa endi hech narsa bo'lmaydi. Xo'p, deng telefoningizni o'chiring. Bu kunni qancha kutdim. Hozir yana nimadir bo'ladi bo'lmasam telefoningizni o'chiring. Xo'p, deng. Mayli. Aytganingcha bo'la qolsin. Chunki yana qop ketish xohlamayman. Shuning uchun o'chiring. O'chiring telefoningizni. Ko'zim oldida o'chiring. Mana o'chiryapman. Yo'lda yana boshqa joyga ketib qolasiz-da. Yo'q, mana. Res bekor bo'ladi. Mana. Mana o'chirdim. Ah, yaxshi. Shunaqa. Ha, zo'r bo'ldi ana. Men unda sizni aeroportga kuzatib qo'yaman. Mazza qilib 5 kun bo'lsa ham dam olib keling. Hamma narsamni olmam. Hamma narsangiz oldingizmi? Hammasi. Oye. Oye. Hammasi. Xolam sizni so'rab ketdilar. Xolam? Ha, xolam. Tinchlik bo'lsin-da. Chaqir. Hozir. Chaqir. Xayrlashgani kelgandir. Ha, shunaqa bo'lsa kerak. Opa, assalomu alaykum. Va alaykum. Tuzumsiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, xola? Rahmat, yaxshi. Ha, senim. Buncha vajohat. Opa, erim avariya bo'ldi. Nima? Ay. Tinchlikmi? O'shanga operatsiya qilish kerak. Doktorga olib bordinglarmi darrov? Nima bo'ldi o'ziga? Bizaga katta pul kerak bo'lyapti hozir. Tushuntirishga ham vaqtim yo'q, opa. Tezroq pulni olib borib bermasam, operatsiyaga kechikamiz. O'shanga qarz so'rab keluvdim. Nima? Bitta opamsiz. Siz yordam bermasangiz, kim yordam beradi? Oyim chet elga ketyaptilar. Qama pullarini ishlatdim-da. Samolyotim kutib turibdi. Bilaman opa, xabarim bor. Hozir. Sizdan boshqa kimdan so'rayman? Hech kimim yo'q, opa. Iltimos, opa. Bir marta yordam bering. Katta pul so'rashyapti. Operatsiyagacha ulgurmasak bo'lmaydi, opa. Ahvoli og'irmi? Ahvoli juda ham og'ir. Opa. Yo'q. Xola bilasizmi? O'zi hamma pullarini ishlatib bilet olib ketyotdilar. Boshqa u kimdan toparmiz? Hozir oyimni kuzatib o'raylik aeroportga. Men o'zim keyin yordam beraman. Xola. Sinim. Opa, sizdan boshqa hech kimim yo'q. Iltimos yordam bering. Oyim, taomlarnikiga olib boraman bu yoqdan chiqib. Men o'zim olib boraman. Oyim ketaversinlar. Chunki erim juda ham og'ir ahvolda. Jiyanin. Nima deysan? Axir buni 5 yil kutdim-ku. Siz ketavering. Men o'zim hal qilaman. Xolam ko'zim topib beraman. U bu kimdan so'rab? Yo'q, mayli. Oye. Bo'ldi, gapirma. Singlim, mana buni ol. Voy, rahmat, opajon. Bu mening chet el uchun yig'ib qo'ygan pullarim. Men boshqa payt boraman. Rahmat, opajon. Juda ham afsusdaman. Rahmat, boringizga shukr, opajon. Rahmat, men tezroq ketishim kerak, opa. Rahmat. Bekor qildingiz-da, oyi. Eri uyda yotgandir balki. O'tgan safar ham shunaqa qiluvdi u. O'g'lim. Bir sabab bo'lmasa kim edi-ku axir? U mening jigarim-ku. Qanday qilib men keta olaman? Balki yetar endi, oyi. Kelishib olganmi bular? O'tgan safar ketayotgan paytingiz muammo chiqargandi. Yoningizda umuman pul qolmadi. Menda ham yo'q. Nima qilasiz endi? Bularga ham muammo. So'rab kelmaydi-ku. O'g'lim. Bo'lmasam yuring. O'rtoqlarimdan qarz-parz olaman-da, aeroportgacha kuzatib qo'yay. Yo'q, shart emas. Bu galam reys atkas qilaman. Bu galam reys bekor qilaman. Oyi, o'tgan safar ham shunaqa bo'ldi.
5-6 milyon pulga kuyup qoldingiz. Undan ko'ra men ubi kimni olib turaman-da pul. Siz borib aylanib kiyavering. Yo'q. Qarzga borish niyatim yo'q. Undan ko'ra yana 1 yil ishlasam, ya'ni 2 yilga boraman. Mayli, hammasi joyda. Men ishga borishim kerak. Bugundan yana ishga boraman. Keyingi yil uchun yana pul yig'ishni davom ettiraman. Oye, qo'ysiz, chi qanaqa ish? Men u kimdan olib turaman-da 3-4 kunda berib yuboraman. Tushunsang-chi, u yerda inson o'lyapti, hayot mamoti hal bo'lyapti. Pochangni senga ko'p yaxshiligi tekkan, unutdingmi? O'lim yoqasida turgan insonni yolg'iz qoldira olmaymiz, bolam. Juda ham ko'nglingiz bo'shda, oyi. Bunaqada hech qachon bora olmaysiz. Bo'pti, nima qilsangiz qiling. Meni ham boshim og'rib ketdi lekin. Umman aytganini qilmayapsiz, oyi. Chet el qochib ketmaydi. Meni kutib turadi. İnsan hayat mamatı hal boladı. Kimdir eşigimge yordam sorab kelgende? Kuruk kaytar olmayman. Bu dargohtan hali hiç kim norozi bulup ketken emas. Mayli hali. Yana işleymiz. Yana pul topamiz. Hali yana ko'p dam olaveramiz. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Ha, bir hafta, yo'q, 2 haftaga orqaga surdiramiz. Samolyot biletini orqaga surdiramiz. Azizaxon. Hozir. Mayli, sog' bo'ling. Hop, rahmat kattakon. Rahmat. Qalaysiz? Salom alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Bo'ladi. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Farzandlaringiz yaxshimi? Hammasi yaxshi, Xudoga shukr. O'zingiz qanaqasiz? Yaxshi, rahmat. Allohga shukr. Azizaxon. Shu sizga qarasam, rosa havasim keladi-da. Necha kundan beri ertalab tursam bosh og'riq bo'lib turaman. Nega? O'zimni juda ham yomon his qilaman. Siz shijoatlisiz. Rosa ham havasim keladi-da sizga. Nima maslahat berasiz? Boshim og'riyapti. Tez-tez holsizlanaman. Voy opami. A men vrach emasman-ku. Doktorga qarating. Yoki shifoxonaga yoting, davolaning. Men bir narsani o'ylab turibman. Nimani? Chet elga chiqib ketsammikin? Bu ham yaxshi fikr. Toza havo. Chet elga chiqadigan bo'lsangiz, shur dengizli davlatga boring. Ha, to'g'ri aytasiz. Hamma kasallaringizdan forig' bo'lasiz. Lekin belim ham og'rib turibdi-da. Chet elda salqin. Battar bo'lmasmikan? Bunisini endi bilmasam. Men sizga nima ham maslahat bera olardim. Yaxshisi shifokorga uchrashing. Ular sizga batafsil ma'lumotlar berishadi. Men vrach emasman. Ha, to'g'ri. Shunaqa qiling. Unda shunaqa qilaman. Mayli opa, men shoshilayotgandim. Rahmat. O'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Yaxshi boring. Xo'p. Chiqing. Xo'p. Bo'pti, omon bo'ling. Xo'p, mayli. Azizaxon? Oh, Azizaxon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi?
Kecha hasharlar yaxshi o'tdimi? Rahmat, yaxshi. Lekin hali tugata olmadik. Kecha bergan puliz ozgina yetmadi. Shunaqami? O'shanga yana ozgina qo'shasmi degandim. Mayli, mayli. Bersam mahalla uchun beribman-da. Oling. Rahmat. Rahmat. Baraka toping. Chilan rivojini bersin. Ha, mayli. Sog' bo'linglar. Ha. Nazokat, hujjatlarni olib ber bor. Nazokat? Nazokat. Hujjatlarni olib ber bor. Nazokat. Labay. Labay, hujjatlarni olib ber bor. Aha, xo'p bo'ladi. Mana. Nega xayoling joyda emas? Yaxshi. Eshitmay qopman, uzr. O'tirchi. Nima bo'lyapti, Nazokat? Biror muammo bormi? Hech ham bunaqa xayol surmasding. Ha, ozgina muammolar bor. Lekin u ishga taalluqli emas. Xo'p, mayli, aytaver. Balki yordam bera olarman. To'g'ri aytasiz. Sizga aytganim ma'qul. Nima gap? Bilasiz, yaqinda to'yim bo'lish kerak edi. Xo'sh. Haligi o'shanga mebellar borasida ozgina qudalar bilan kelishmovchilik bo'lyapti. Qanaqa kelishmovchilik? Biz olganimiz ularga yoqmaydi, ular so'raganini biz olishga qurbimiz yetmaydi. Xullas, shunaqa muammolar. Ular bilan ham tortishib qoldik. O'shanga. Yaxshi ish bo'lmapti. Lekin buning uchun buncha xafa bo'lish shart emas. Mana, masalan, mana. Bugun samolyotdan qop ketdim. Necha yildan bir orzu qilib yurgan sayohatimga bora olmadim. Bu birinchisi ham emas. Ikkinchisi ham emas. Lekin mana yana ishdaman. Hayot davom etyapti. Odatdagidek. Muammolar o'tib ketaveradi. Ha, faqat o'sha o'tib ketishini kutyapmiz-da. Unda menga qara. Senga o'zim yordam beraman. Faqat 1-2 kun vaqt kerak. Faqat bugun hamma pullarimni boshqa narsaga sarflab yordim. Lekin xijolat bo'lyapman-da. Yoki menga qarz bersangiz ham bo'ladi. Yana bo'lmasa oyligimni oldindan bersangiz, keyin ishlab beraman. Yo'q. Hech qanday oyligingga ta'sir qilmaydi. Men o'zim yordam beraman. Hamkorlar salmoyasi kirishi bilan o'shani seni mebelingga ishlatamiz. Rahmat sizga, Aziza Hamidovna. Qani endi, ishlaringga qayt. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Har narsani o'ylab, yana hujjatlarda xato qilmagan. Xo'p bo'ladi.
Oyligingga bu ta'sir qiladi. Xo'p bo'ladi. Har kuni muammo chiqqani chiqqan. Odamlarnikiga ham men yuguraman. O'zimnikiga ham. Ko'yni bo'shlik ham yaxshi emas. Lekin kimdir muammosi bilan turganida qarab tura olmayman. Nazokat juda yaxshi qiz. Anchadan beri yonimda yuradi. Shunaqa vaqtda yordam bermasam, yana qachon yordam beraman? Hamayli, pul topiladigan narsa-yu. Bir amallarımız. Yaxshiyam şu işim var. Yo, sen cho'nsan mana. Hammada bordi bu. Aldama. Mana menda yo'q-ku. Ay, u sen. O'rtog'im hammasida bor. Shunga bitta reja tuzib, oyimdan so'rashimiz kerak. Yoki akamdan so'raymiz. Bu fikring bir tinga qimmat. Akamdan bir so'm ham ololmaysan. Men bir marta so'raganman. Yo'q, ey. Rosa afsuslanganman. Balkim berarli. Aniq bermasliklari, menga ishon. Undan ko'ra oyim bilan reja tuzganimiz yaxshiroq. Reja ko'maydi, lekin juda ham qimmatdi-yu. Qanaqa so'rash bilmayapman. Qimmatligini bilarkansan, nega unda olamanda olsan? Buni anchadan beri orzu qilaman. Havasim keladi hammaga. Sen yigitlarni tushunmaysan. Yigitlarning havasi shunaqa bo'ladi. Tushundingmi? Unda so'ra, nima problema? So'rashim bilan bilaman. Qanaqa so'rashim bilmayman. Nima urrasan? O'z reja tushish kerak tez-tez. Bo'ldi. Oyi kerak degan. Beradilar. Bo'pti, zo'r maslahat berding. Bor-bor ket, o'zim o'ylayman. Bo'ldi, bor. Yo'qoli. Bor. Aniq so'rashim kerak bugun. So'ramasam bo'lmaydi. Oyim qachon kelar ekanlar, ay? Men gaplashdim, hozir yo'lda ekanlar. Qil telefon. Hozir gaplashdim, hadeb telefon qilavermayman-ku. Muncha shoshilasiz? Kesala aytamiz o'shani. Gap kim birinchi boshlaydi? Shuni kelishib olaylik. Yo'q. O'sha aniq emas. O'zingiz oqizmin, tomizmin hammasini gapirib beravering. Voy. Nima endi, hozir men qoldimmi shunday aytishga? Shuni ham talashlaring. Chunki o'tgan safar ham men gap eshitganman. To'g'ri-da, aka. Bitta uchrashuvni ham eplay olmagansiz. Hozirgi qizlarnichi sanga o'xshab kallasi yo'q hammasini. Men bo'lganimda-chi? Nima qilarding sen bo'lganingda? Sanam, o'tirarding akamga o'xshab. Men bunaqa bola emasman-e? Madoz. Shuna borardim, gapirardim. Faqat gap siladi. Voy, assalomu alaykum. Valikum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Oyijon. Bugun menga hech kim hech narsa demasin. Men aytdim. Juda ham charchaganman. Kuni bilan muammodan boshim chiqmadi. Hozir sizlar ham nimadir desanglar, ko'tarolmayman. Men hech qayerga ketmoqchi emasman. Uydaman, dam olmoqchiman. Faqat shunga sharoit yaratib beringlar. Bo'ldi. Boshqa hech narsa sizlardan so'ramoqchi emasman. Oyijon. Nima? Bitta gapimizni yetib olaylik. Keyin bemalol uxlaysiz. Uchalamiz ham xalaqit bermaymiz.
Söz mü? Ha, albatta. Mayli, ayta qolaylik unda. Haligi... Ayt. Bana aralashtirmanglar, bana. Akam bugün uchrashuvga chiqdilar-yu. Shuni ham eplolmabdilar. Juda eplolmabdi demakan, ozgina muammo bo'ldi degan. Ha, nima rostda, aka? Bitta guliz olmabdi-yu, eplolmagansiz-da. Xullas oyi. Akam bergan gulni qiz olmabdi. Gapirib-gapirib ketib qopti. O'tirganlar qarab. O'shani halidan beri kim aytadi, kim aytadi deb tortishib o'tiribmiz. Shunaqa deng. Shunaqa. Gapirsan ham, jim o'tirmasdan. Mani aralashtirmanglar dedim boshida. Men hech narsa demayman. Sami. Nima bo'ldi? Endi oyi. 35 ga kirdim-da endi. Uylanganmisiz, ajrashganmisiz? Nimaga uylanmagansiz? Keyin qizishib ketdimizgina. Bunday qarasam, gulni tashab ketibdi. Shunaqa degan. Endi oyi. O'zingiz borib, gaplashib, uchrashuvga chiqqan paytim yorimda turmasangiz bo'lmaydi. O'zingiz xalq bermasangiz bo'lmaydi. Sen ising joydami? Kap-kapda yigitsa. Endi bitta qiz gulini olmasam, men aybdormanmi? Men xal qilishim kerakmi? Bitta uchrashuvni eplolmasang-a? Tur, bor, boshqa joyda o'yna o'yin. Uyda shuncha muammo qilasan. Bor, ekaningam chiqib tur, bo'l tez. Endi salla bilan hal qilmaganim qoluvdi. Tushunarli. Oyi, o'zingiz o'qi dedingiz, ishla dedingiz, qizlarga chalg'ima dedingiz. Birorta qiz bilan gaplashmaganman. Qattan bilaman qizlar bilan gaplashishi. Osilib oladi. Unday qilsang buna qiladi. Yaqinlashma ularga. Ehtiyot bo'lgin. Men bilmayman qizlar bilan gaplashishi. O'zimdan 15 yosh kichina qiz, 20 yosh qiz bilan qattaman gaplasha olaman. Yonida turib tushuntirishingiz kerak. Ular ishonmayapti. Bekordan bekorga yurmagan bu bunaqa. Bu uylangan, xotini bo'lsa kerak. Yana bitta mendan boshqa. Deb o'ylayapti. Hammasi shunaqa savol beryapti. Endi qayoqqa borsang, orqangdan ergashib yuramanmi? Meni boshqa ishlarim ham bor, Samir. Endi yosh bo'lamassa? Ishxonaga borsam nazokat. Ko'chaga chiqsam qo'shnilar. Bir uyda tinchsam. Ana endi qarasam sizlar ham. O'zi muammo tugidimi o'zi yo'mi? Balki yetar-a? Nima qildingiz, oyi? Siz xalq qilib bermasangiz bo'lmaydi bu ishlarni. Siz xalq qilib berishingiz kerak. Nimadir qiling, yuring hozir boraylik. Hozir boraylik. Bunaqasi ketmaydi. Hozir bormasak boru, ertaga kech bo'ladi. Abobdi, bu qiz bo'lmagan bo'lsa boshqasi bilan uchrash. Endi oyi, 800 mingga gul olodim-da. 800 mingga gulmush. Kuyib ketadi-da o'sha. Turishingni qara. Hech kim seni 35 yosh demaydi. Yosh bolani xuddi o'zginasan. Sani o'rningga anu kichkina, keyin Ozodbek chiqqanida qoyillatib kelgan bo'lardi. Xo'p, endi yosh bo'lsam ishonardi-da qizlar menga. Hozir qana qilib ishontiraman? Bekordan bekor yurmagan bo'lsa kerak deb otdi-da. Unda o'ylanmasdan yuraver. Siz ham bo'lmasam ishlaringizni qilib yuravering. Siz esa ishingizdan ortmadingiz, men uylanmadim. 5-6 yil avval uylangan bo'lardim. Menga vaqt ajratmadingiz, men birorta qiz bilan tanishmadim. Har doim admin bo'lib ketadi mana to'yim. Buni qara-ya. Bahona ham tayyor. Sen bitta qizni eplolmasang, a menda nima ayib? A? Bo'ldi. Ortiqcha narsalarga vaqtim muammoli. Tamam. Boshqa qiz bilan uchrashib ko'rasan. 10 yildan beri shu gapni aytasiz. Men gul olaveramanmi chiqib, 1 million 2 million xarajat qilib? 800 mingga gulga chig'i keladi-ya, mana. Endi oyi, bir haftada 5 ta qiz bilan uchrashuvga chiqdim. 4 million bo'ladi o'sha. Unda gul olma. Arzonrog'ini ol. O'z aytasiz-u. Bir yaxshiroq gul olib borgin. Qimmat-qimmat kiyimlaring bilan borgin. Nima qilish kerak ekan bu bolani? Nimadir qiling, o'ylang, yuring boraylik. Uyiga hozir
Men charchadim. Faqat siz charchaysiz. Boshqa hech kim charchamaydi. Bo'pti. Menga shu ozgina vaqt bersang dam olay. Keyin nimandir o'ylab ko'ramiz. Balki keng Ozodbekdan maslahat so'rab ko'rarmiz. Assalomu alaykum qo'shni. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xormi, yo'l bo'lsin. Qayoqqa? Ishga. Azizaxon, iltimosim nima bo'ldi? O'ylab ko'rdingizmi? Qanaqa iltimos edi? Qizim haqida, oilasi haqida. Maslahat so'ragandim-ku kecha. O'zingiz nima qildingiz? O'zim kecha uyiga borib keldim. Ajrashaman deb turibdi. Men ham endi charchadim. Ajrashsang ajrash dedim. Ajrashtirmoqchiman. Bekor qilibsiz-da. O'zi ikkala yosh o'rtasiga hadib aralashib yurishingiz ham noto'g'ri. Bilasizmi? Ularni endi oilasiga onasi sababchi bo'lyapti-da, qudam. Ular hali yosh. Ularni o'z holiga qo'ysangiz, hali ular yarashib ketishadi. Ertaga attang qilib qolmang. Siz qizingiz erkakligini ko'p ham eshitmang. Aksincha dakki bering. Ana shunda qizingiz o'sha uyi, o'sha holatiga chidaydi. Oilasi mustahkam bo'ladi. Unda shunaqa qilaman, rahmat. Endi kelsa dakki berib qaytarib yuboraman iziga. To'pa to'g'ri qilasiz. Mayli. Hammasiga sabr kerak. Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, yaxshi boring. Rahmat. Endi shunaqa qilib ko'raman. Bitta dakki berib iziga qaytarib yuboraman. Azizaxon aqlli ayol. Adashmasa kerak. Nazokat. Menga oxirgi hisobotlarni ro'yxatini berib yuboring. Qaysi hisobotlar? Oxirgisi deyapman-ku. Oy, uzr. Hozir bir daqiqa. Kechirasiz. Kim qo'ng'iroq qilyapti? Zarur bo'lsa ko'taring. Baribir shunga xalaqit beryapti. Muhim emas. Unda ovozini o'chirib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Topdingizmi? Nimani? Nazoka. Xayolingiz qayoqda? Azoba. Menga bir avval maslahat berib yuboring. Bunaqada ishlolmayman. Xayolim joyida emas. Qanaqa maslahat? Oddiy maslahat. Oddiyligini men ham bilaman. Nima masalada? Haligi kecha oqshom yigitim bilan tortishib qolgandik. Telefon qilyapti. Ko'tarsammikan, yo'qmi? Balki yetar, Nazokat. Ayosh bo'lamasiz u. Endi yigitingiz bilan bo'ladigan munosabatga ham men aralashishim kerakman. Shizi qilinda boshqa narsaga chalg'imang. Xo'p bo'ladi, Azizaxamiduna. O'g'lim, o'qishlaring yaxshimi? Hammasi yaxshi. Jimsan bugun. Hech bunaqa jim o'tirmasding. Oy, gapirish gapirardim-u. Azgina xafa bo'lasiz shekilli. Xafa qiladigan gaping bormi? Yo, meni xursand qiladi, menimcha siz xafa qilsa kerak.
Oho, ja qiziqtirding-ku, anima gap ekan? Oye, telefonimni ko'ryapsizmi? Nima qipti? Ey. Oddiy telefonda, oye. Qanaqa bo'lsin? Oye, nima tushunmaysiz? Hozir hamma iPhone ishlatyapti. Faqat menda oddiy telefon. Buni qaray-ye. Hech narsa qilmagan yoppa yangi bo'lsa. Gap yangi eskilikda emas, oye. Baribir qimmatroq, yaxshiroq bo'lsa, yaxshiroq-da. O'rtalarim ham oldi. Buni qara, buni qara. O'z bilasiz-ku, oye. Xo'p, bu bilan nima demoqchisan? Nima endirdim? O, bering demoqchiman. Rasa, oson bo'lib ketdi-ya? Sizlarga narsa so'rash. Boshqa kimdan so'raymiz, oye? Chiqib, qo'shnidan so'raymiz, oye? Gapni ham topasan-de. Har bitta savolimga javob tayyor. Orzu bo'lgandan keyin shunaqa de. Mening ham orzularim juda ham ko'p bo'lam. Lekin o'shalarni kim amalga oshirarkin, men ham bila olmayapman. O'sha menda, oy, faqat menga hozir iPhone bering. Azgina katta bo'lsam bo'ldi. Xohlaganingizni muhayyo qilaman. Qachon katta bo'larkin? Katta bo'lganda bittasi akin. Hali ham o'ylanami yuribdi. Bitta qiz bilan iplab gaplasha olmaydi. Oyjon, u akam, bu men. Men bilan akam ancha farqi bor-da. Seni qo'shib chiqarsammikin o'sha uchrashuvga? Yaxshi bo'lardi. Qancha ekan o'sha telefoning? Endi har xili bor, oyjon. Bor ko'rish kerak uni. Hali har xili ham bormi? Voy boshim. Bo'pti. Keyingi oy olib beraman. Rahmat, oyjon. Keyin hafta bo'la qolsin. Bo'pti. Keyingi hafta bo'lsa, keyingi hafta. Rahmat, oyjon. Juda ham xursand qildingiz. Rahmat. Muammoni o'zi tugadimi, o'zi yo'mi? Shunda jonimga tegib ketdi. Shu bugun kunim tinch o'tsa bo'ldi. Oye, oye. Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi. Nega buncha asabiysiz? Men yaxshiman. Sen o'zingchi? Negadir g'alati rosan. Sizga gapim bor edik hoz. Gapi? Yo'q, sizda o'zi. Kuni bo'yi qidiraman, topolmayman. Mana turibman, ko'ldingda. Gapir. Xuddi men boshqa shaharga ketib borganda. Nima gapingni topolmayapsanmi? Gapir. Esingdan chiqib qolgan bo'lsa bor, o'ylab ki, keyin gapirasan menga. Xullas, oye. Shu desangiz, uylan, uylan deyapsiz-u. Har kuni aytasiz, uylan deb. 35-ga kirdim-da, qarang. Anov kuni sinfdoshim qizini chiqaribdi. Qaysi sinfdoshing? Xolida bor edi-yu. Voy, yaxshi bo'pti. Mana bitta xola bor, ana o'sha. Xavasing keldimi? Noqulay bo'ldi-da. Voy, xudoga shukr. Hey. Shunga nima qilish kerak? Endi qizlar noto'g'ri o'ylayapti-da. Nima deb o'ylashyapti? Nimaga yurgan bu 35-gacha? Uylanganmisiz, ajrashganmisiz? Boshqa, endi hech bo'lmasam shu yaxshi mashina olsam deb o'tirdim-da. Uchrashuvga chiqqanda ham azgina yaxshi edi-da. Xotinni oldin mashina olmoqchimisiz? Endi o'zingiz aytasiz, zo'r bo'lib borgan. Poting bermagin deysiz-u. Oting. Mashinadan oldin xotin olgan. Sen ham xotin olasan. Shu otamni mana shunaqa qilib o'zi. Gapir, gapir, ichingda qilib ketmasin. Endi bitta san qolding, gapirmagan. Otamga birinchi xotinni yaxshi tushib qolgan, birinchi xotin olib keyin mashina olgan. Menga hozir mashinani yaxshi tushib qolgan, mashina olib keyin xotin olsam, xotin olsam bo'ladi. Voy, xudoga shukr. Qanday baxtliman. Tavoganingga rahmat. Rahmat. Tavoganingga rahmat.
Demek o birazsa? Yok. Ya özüm deyem var. Pul az yine. Şu... Ştörmin... Kanca? Ştörmin var da. 10,000-12,000 olsa koşup avarardım deyim ben de. Ustana. Bunu karenge. Ozu kayakka pul birşi bilami durdum. Sen de pul barıken ozu kimden pul soruş bilami durdum. Ya oye, ben ciddi yapıyorum ben. Maşını almasam bu miydi? Ha, hazıl hazıl bilen o. Lekin, köçedeki hammanın mammasını hal kılıp kegenden ki, oğul izni mi içtiğinde? Bitti maşını almasak bu miydi? Olam, maşını alırsan gen sanamaz. Eğer hazır maşını alsın, hatın alamışsan. Hatın alsın, maşını alamışsan. Uşayın için birinci hatın alırsan. Tamam ve selam. Maşını ne? Vakli rau alış gerekide. Etkende. Kurduzun. Şimdi tıkılgen demez. Kurduzun, nar hoş biti orada. Her daim pulu yıkkandı. Kim uzup koydu zamandan? 10 milyon, 20 milyondan 80 milyon pulumla koyduğunuz sizde bu sen. Olaman da. Uçcala uyum para var, menge pul tüp hücum götken yindan kegen. Belki yeter indi, ah. Hazır abiram yima. Eğer cüda halı vatken bu sen, bana uzun pul yıkkandı, avur gün. Köçeden kegen bir genelerde bir var vasıtı, 10 milyon, 20 milyonla. Şu keremez. Ab koyur, kinergen sen. Dip, mahallede bir orta adam kalmadı, sizden pul almayan. Oğlum, sen şunu uzun yapıyorsan mı? Uzun kurdun ki, hayat mamatı kalbi vatkenine. İnsanın hayat mamatı kalbi vatı. Yani çöntürüş gereği mi? Oye, 35 kirdim. Bir iki yıldan kaytar hemen, bir iki yıldan 50 kirdim hemen. Yürü ordusuz, yürü uğur hemen. Bence farkı yok. Uzun bilirken sen yaşayın, şüphe etkice. Anıma yani günün çürüşüge çıkıp giden de iplep kelamadın. Sen onun kendi şu kendi çıkaz varmış kereyim iplep gelişi için. Buldu, onlar sana yapırmayın. Uzun hatalar hiç kaçan bilinmiydi. Fakat ayıp ona gittin kişede. Yakşayan bilen onası varken. Onası bu mu kendini maklarken mi hayır olma? Ertelep bana derhal uyumdan başlandı. Az köçüge çıksam ne bularken ben bilmiyim. Şunu da çeçip gittim. Vay, assalamu alaikum. Aleyküm assalam, yaxshi misiz? Rahmat. Harmen qadlarga ketyapsiz. İşke ketyapdim. Ha, yaxshi bo'ldi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, hammasi joyida. Uydagilar hammasi yaxshi. Azizaxon, sizga bitta gapim bor edi. Nima gap edi? Qizim masalasi bo'yicha edi. Oy, xudo. Opajon, yanami? Vay, bor maslahatimni berdim-ku. Boshqa hech narsa deya olmayman. Yo'q, yo'q, Azizaxon, bu gal hech narsa kerak emas. O'sha bergan maslahatingiz bilan qizim oilasi bilan yarashib ketdi. Juda ham xursandman. Shunaqamidi? Voy. Men suyunib sizga minnatdorchilik bildirmoqchi edim. O'rgili. Juda ham yaxshi xabar eshitganimdan juda ham xursandman. Bitta dakka beruvdim, o'zi borib yarashib hayoti yaxshi bo'lib ketdi. Men sizga nima dedim, opa? Rahmat sizga, yaxshi ham siz borsiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bizga shukr. Azizaxon, juda ham xursandman sizdek qo'shnim boridan. Rahmat, juda ham xursandman. Yoshlar baxtli bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Juda ham yaxshi bo'pti. Rahmat qo'shni. Mayli, men chiqib turaman. Yaxshi borib keling. Omadingizni bersin. Xo'p, mayli. Aziza Hamidovna, mana so'ragan hujjatlaringiz. Rahmat. Haligi, sizga rahmat aytmoqchi edim. Nimaga? Menga bergan yordamlaringiz uchun. Mana, shuni olib qo'ying. Menga bergan pulingiz. Ha. Rahmat sizga. O'sha bergan yordamingiz bilan hamma muammolarimni hal qildim. Juda ham xursandman. Lekin shart emasdi. Yo'q. Rahmat shunisiga ham. O'zi ancha kuttirdim. Mayli. Muhim ishlaringni bitiribsan. Biram yaxshisiz-da. Yana bir narsa so'rasam bo'ladimi? Gapir.
Bugün uyga mehmonlar kelishgandi. Shunga ozgina vaqtliroq ketsam bo'ladimi? Mayli. Boraver. Ishlaring tugatdingmi? Ha, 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 hamma ishlarimni tugatdim. Barakalla. Unda boraver. Rahmat, rahmat sizga. Kechirasiz. Yana nima? Sumkam qolib ketibdi. Biram g'alatida shu qiz. Mayli, muhimi muammolar bitibdi. Sababi esa mening yordamim ekanligidan xursandman. Azizaxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Tuzalib qoldingizmi? Ha, yaxshiman. Voy, o'zidan o'zi to'satdan yaxshi bo'lib qoldim. Nimaga bunaqa bo'ldi-kina? Juda ham yaxshi. Ertalab vaqtli yaxshi turibman. Juda ham xursandman. O'zimni juda ham yaxshi his qilyapman. Lekin to'satdan bo'lib qolganiga hayronman-de. Yaxshi-ku? Nimaga hayron bo'lasiz? Kayfiyatlaringiz ham boshqacha, ko'rinishlaringiz o'zgacha. Endi sizdan so'rayman deudim-de. Nimaga yaxshi bo'lib qoldim ekan? Voy opa. Yaxshi inson bilan suhbat qurgandan keyin yaxshi bo'lasiz-da. Sog' bo'ling. Rahmat. O'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Siz yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Xudoga shukr. Bola chaqalar hammasi yaxshi yuribdimi? Rahmat. Azizaxon, sizda yana bitta gapim bor edi. Yana nima bo'ldi? Yo'q, bu gal yomon gap emas. O'tgan gal bergan puliz ancha narsaga yetdi. Men xursandman. Mahallamiz hasharida rasa foydasi tegdi. Juda ham xursandman. Va nihoyat yaxshi xabar eshitadigan kunlar ham bor ekan-u. Rahmat sizga. Hamma qo'shnilar sizdan minnatdor. Rahmat. Rahmat aytishdi. Juda ham xursandman. Siz uchun ham xursandman, opa. Rahmat. Omon bo'ling. Sog' bo'ling. Unda men uyga kira qolay. Rahmat. Kayfiyatimni juda ham ko'tardingiz. Rahmat kayfiyatimni ko'targaningiz uchun. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ha, mayli. Xullas oya, bilaman, shu kunlarda charchadingiz. Ana, u yaqinda esingizda bo'lsa, mashina masalasida siz bilan gaplashuvdik. Xo'p, nima qildi? Yana boshladingmi? Bu masalani gaplashib bo'lgandik-ku. Gapirma menga shu mavzuni yana. Lekin oyi, u nima oyi? Bo'ldi qol. Oyi, unda men gapira qolay. Sanda yana nima? Kelasi hafta iPhone beraman degandingiz, esingizdami? Kelasi hafta deganman. Yo'q. Buncha shoshilsa? Bugun erta demadim-ku axir. Oye, eshitmayapsiz-da odamni. Ko'chada 100 ta odamni muammosini hal qilasiz-da, bolalaringizga kelganda eshitmaysiz. Chunki juda ham charchayapman shu kunlarda. Bolar bo'lmas narsalarni menga gapiraverasizlar. Endi nimadir gapirsa bo'ldi, yetar, bo'ldi, yetar. Oyjon,
asabiylashmang. Keling, yaxshisi men gapira qolaman. Gapir qizim, gapir. Qo'yni olib bering degandim-ku. Uf. Apulini berdim-ku. Yana nima xohlaysan mendan? Xameli kelishib olib, men ustimdan kulyapsizlarmi? Yo'q. Gapirma bo'ldi. Oyi. Bo'ldi endi, bizani eshitasiz. Nima? Nimani eshitaman? Xullas. Anov, moshinani o'zim hal qildim. Qanaq qilib? Oxirgacha eshitmayapsiz-da. Ko'chada 60 tuman moyiz bilan kelasiz-da, bizani eshitishga kuchingiz qolmaydi. Azgina eshitsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p, mayli, eshitaman. Judayam xotirjamman. Gapiring. Xullas, yaqinda moshina masalasini gaplashuvdik-ku. Eshitibman. O'shani o'zim hal qildim. Qanaq qilib? Shunaqa qilib. Endi meni ham qo'limdan ish keladi. Rostammi? 35 ga kirdim esizda bo'lsa. 35 ga kirib bitta qiz bilan eplab gaplasha olmayapsan-ku? Zato mashina oldim. Ko'ramiz. O'zim oldim. O'zi aytdorsa shunaqa bo'lishimga. Hamma narsaga men aytdorman. Axo, hujjatlari qani? Hammasi tayyor. O'zimni nomimga o'tkazib bo'lganman. Mana men bu xonada turibdi. Xavotir olmang, ko'nglingiz to'q bo'lsin. Men bilasiz unaqa ishlar qilmayman. Balki yetar. Har safar akammi, qizlar bilan gaplasha olmayapsan deb muammo qilavermasdan. Sirozi o'zingiz hal qilsangiz bo'ladi-ku. Endi siz qolaymidingiz? Katta bo'lib orqamdan turib aql o'rgatadigan. Voy. To'g'risi ham deyo. Bo'lta hamma aqlli, bitta men ahmoqman. Muammo chiqazgandan ko'ra sirozi tengini topsa yaxshi edi-de. Balki siz ham gapirarsiz, to'chog'im. Bizda ham muammo yo'q-da. Muammo bormi? Yo'q, hammasi yaxshi. Gapiringlar har bitta burchakda turib. Kelasi hafta telefon bermoqchi deysiz, sizdami? Ha, esimda. O'sha bo'ldi, kerak emas. Yo. Nahoki shuni sen gapiryapsanmi? Ha, men oyjonman. Xullas, maktabimizda yugurish musobaqasi bo'ldi. O'sha musobaqada birinchi o'rinni oldim. Yo'q, sen ha? Ha, men. Sovg'asiga bo'lsa, o'zim xohlagan, o'sha orzu qilgan telefon oldim. Qani ochib ko'ring-chi, o'shanda ishonaman. Oyi, haqiqiy mana. Mana, qarang, bitta haqiqiy mana. Ana, ko'rdingizmi? Bizni eshitishingiz kerak. Barakalla. Qoyillatibsan. Bo'lar ekan-u? Bo'ladi. Faqat endi, oyijon. Tashvishlarni o'ziga ko'milib, nari dunyoga jo'nab ketaman deb o'ylagan ekanman. Endi, oyijon. Oy, o'zim urkilib ketdim. Meni ham eshitarsiz balki. Sizda yana nima gap ekan? Siz gapiring. Bitta siz qop ketuvdingiz o'zi. O'sha ko'ylakka bergan pulingiz? Mana. Qaytarib bermoqchi edim. Siz qaysi musobaqadan yutdingiz endi? Men musobaqadan yutishim shart emas. Ha. Shunchaki qizlar bilan rejamiz o'zgardi. Garovda yutdingizmi bo'lmasam? Qizlar bilan? Ayo, hech qanaqa garovda yutganim yo'q, oyi. Shunchaki rejamiz o'zgardi. Keyin boshqa narsa oladigan bo'ldik. Unga o'zimni pulim yetadi. Mana ola qoling. Rahmat. Bergan pulingizni qaytarib beryapti, oyi. Xursand bo'ling. Chimonginmi o'zi? O'shanda bekorga asabingizni buzgan ekanman-da, oyi. To'ppa-to'ri. Mana chimchilab ko'r. Chimonginmi? Oyijon, uyg'oning. Oyi. Uyg'oning. Voy. Yaxshi gaplayam eshitsa bo'lar ekan-u. Albatta. Xullas, oyijon. Men ertaga sizga bilet olib beraman. Bu safar Rostakamiga uchib ketingda Dubayga. 10 kun 15 kun dam olib keling. Menda mashina bor. Dubayga? Ha, menda mashina bor. Shu gapni sen aytyapsanmi? O'g'lingiz telefon yutib olgan. Qizingizga muammosi yo'q. Bizani uyda hammasi joyida.
ko'chadagilarning hammasini muammosi uchun 24 soatda 365 kun yurish shart emas. Balki yetar oyi. Shuncha yildan beri sizlar qayerda yuridinglar? Balki yetar oyi. Endi o'z uchun ham yashang bu yog'iga. Biz hammasini o'zimiz muammolarimizni hal qila olamiz. Kekanishcha to'yning harakatini qilib qo'yib, o'zimiz hal qilamiz. Naqadar baxtli. Mendan baxtli odam yo'q bu dunyoda. Demak, sayohatga ketishga rozimisiz? Voy, albatta. Telefoningizni tashab ketsangiz, hammasi joyida bo'ladi. Hammasiga aybdor bolalaringiz emas. Muammolaringiz mana shu telefoningiz. Topador. Telefonim? Joyida turibdi. Shunda oyinda yashirib qo'ying o'sha telefonni. Dubaydan kelganlar. Bo'ldi. Bugundan boshlab ko'rmaysiz telefoningizni. Telefon yo'q. Endi biz aytganimizni qilasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum Aziza Hamidovna. Va alaykum assalom. Ha? Nazokat? Namuncha vaqtlidan? Bu yerda nima qilyapsan? Nima? Yomon tush ko'rdingmi? A, yo'q. Yigitim ko'zimga ko'rinma degandi. Shuning uchun ertalabdan kechgacha shu yerda o'tiribman. Nima qilishimni bilmay. Siz bergan hujjatlarni hammasini yozib chiqdim. G'alati qissana. Ha, endi ko'zimga ko'rinma dedilar-da. Ko'chaga chiqsam ko'rib qoladilar-da. Juda ham ajoyib qissan. Xullas, mening hayotim shunaqa. Kundalik mayda-chuyda ham tashvishlar, muammolarim deb hayotim shunaqa o'tib ketyapti. Bir yilda 365 kun bo'lsa, 365 kun mana shunday o'tadi. Lekin har kuni mana shunday hayotimni to'ldirib turgan katta kichik muammolar meni bezovta qiladigan yaqinlarimning boriga shukr. Shularsiz hayot zerikarli bo'lib qoladi. To'g'rimi? Hech qachon hayotdan nolimang. Balki yetar demang. Yoki yaxshi bo'ladi. Yoki yaxshilikka bo'ladi.